So'zi. Hey, подписчик larga nima deysan? Qo'llab-quvvatlab turinglar meni, sport bilan shug'ullanib boshladim-da, xudo xohlasa-da. Endi ulli bola bo'layotirman man-da, bolam. Ina o'g'limiz bugun basseynga olib keldik. Treneri 5 kun keladi ekan. Endi ish boshlabdi, xudo xohlasa. Qo'llab-quvvatlab turinglar. Yaxshi gaplarni yozib, bolama motivatsiya berib. Ava, bo'lmaydigan gaplarni yozmoq kerak deydi bu yosh bolaga. Bu bolani gavdasiga qarab ulli bola deb o'ylamanglar. Xudo xohlasa Jaloliddin ulli bolalar orasiga kiradi bu, endi sport bilan shug'ullanadi, dash ko'taradi. Ha, o'g'lim? Молодец, молодец. Yaxshi mutaxassis nevrologlarning nomerlari bo'lsa ayting, iltimos. Psixolog yaxshi nalar bo'lsa aytsangizlar, bir uchrashib kerakli muolajalarni olib bersak, xudo xohlasa o'g'lim yaxshi tarafga qarab ketib borayotir. Odamlar bilan muloqotda, ko'chada yurgandan xursand. Hammangizga katta rahmat. Bizani kuzatuvchilar, bizani подписчик lar, qo'llab-quvvatlab turganlaringiz uchun katta rahmat. Xudoyim yaxshi kunlarda, to'ylarda xizmat qilish hammaga nasib qilsin. Shu o'g'lim uchun podpiska, layklarni ayamanglar. Salomat bo'lgaysizlar. Kunlaringiz xayrli bo'lsin, xalqim.